3 ming bo'lsa. 2800 ga qo'ysa sotasiz. 2012 ekan akalar. Zasforzalardan ko'rmadingiz aka? Yo'q, yo'q, yo'q. 2007 akalar. Mercedes Vito mana ishqozlariga. Ramazon oyi uchun sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16% gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqarilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% ga to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqarilgan, rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Amega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz bezplatni. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. 2005 xohlasalaring mana turdan keyin 5 keladi albatta. Xo'p, diskalari saka diska aka. 2004. 2004 Vito ishqbozlariga kelar mana. Kosmetikami bu? 2008 akalar, lekin old vipskasi 2020lar vipskasini. Xo'p, sizda ham yangisi bo'lar ekan-a? Yili yangiroqlar. 2014. Xo'p, hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Hyundai Porter minmoqchi bo'lganlarga, Hyundai Starex ishqbozlariga, Hyundai Starexlari, Mercedes Vito va undan tashqari arzon Mercedes Vito'lar, Hyundai Starexda dahshatlari chiqqan akalar, videoda ko'ringlar, mazza qilib tomosha qilasizlar. Vito'lar ham arzon Vito'lardan ham ko'rsatdim. Va 3000 dollarga ham mashinalarimiz bor. Ya'ni 3000 dollargacha bo'lgan mashinalardan syomka qildim. Vito, Hyundai Starex, ular shunga o'xshagan. Metanga, propanga yuridoqonlari ham bor. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar, videoni biz boshladik. Musofirdagi qadrdonlar, sizlar ota-onalaringizni, yaqin insonlaringizni xursand qilmoqchimisizlar? Unda bo'lsa biz bilan bog'laning. Sizlar nomingizlardan chiroyli qilib shunaqangi islomiy sovg'alarimiz bilan birgalikda boramiz. Chiroyli qilib sizlar nomingizlarga borib, qo'shiqlar bilan, she'rlar bilan, tilaklar bilan yaqin insonlaringizni va ota-onalaringizni xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomingizlarga murojaat qilinglar, xudo xohlasa. Musofirlar, sizlarning xizmatingizlardamiz inshaalloh. 2009 akalar mana. Mercedes Vito ishqbozlariga kaltasida i dubl orqasida passajirni bo'lib ketsa bo'ladi, ya'ni odam ketsa ham bo'ladi mana. Hozir u orqalarini ham to'liq tanishtirib o'tamiz. 387 ming yurgan mashina, magnitofonlari bor akalar. Chexollari. Bu rodnoy chexolmi aka bu? Rodnoy. Rodnoy ham yo'q, rodnoy. Hech narsa. Motor ham ochilmagan. Motor ochilmagan? Motorni oching, tutib ko'rishcha aka. Yoqilg'i nima bunda? Dizelda. 611. Motor 611. Mana akalar. Bu yoqda yuk yuklaymiz mana qolganiga. Sez bo'ladi. Mana orqasiga 3 kishi bemalol ketsa ham bo'ladi, ya'ni passajirni kenggina. Yog' rasxoti yo'q, hamma. Balonlar yangi, akkumulyatorlar yangi. Balon yangi, akkumulyator yangi. Motor o'ziniki. Qiraldimi bu? 611. Ha, 611 mi bu? Nechta rasxot qilyapti aka bu? 7 ta. 100 ga 7 ta rasxot qiladi. Nech pul so'rayapsiz buni? 8,5 ming so'rayapsiz. 8,5 ming dollar kami bor. Bozor nechi pul qildi endi shunday aka? Narx qilishyapti. 7,5, 7,5, 7,8 ham ko'rdi. Sotkangiz yo'q. Yo'q, yo'q. 7,8 dan baland. Endi kelishgan bo'lsa, nima qilinaveradi, kelishib. Telefon qilishaversin, ko'rishaversin, shunga qarab kelishilaveradi. Variant qila olamizmi? Ha, variant ham. Variant ham qilib beraveramiz. Qancha puli bor? Yarimiga variant qilib beraverasizmi? Qilib beraveramiz. Telefon nomeringiz? 90 to'rlik. 3-5 555 7002. 7002 raqam chiqishi. Qayerdagi aka bu? Qo'qon.
Qo'qonni mashinasi. Mashina o'zingiz nomingizda. 4000 puli borga variant qilib berasak ekan-da. 4000, 5000 puli bor insonga variant qilib beraveradi ekan akalar. Xolasa bank, xolasa variant. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga kelishib olasiz. Bu yog'ida yuk, u yog'iga odam. Odami bilan yukini bemalol olib ketadi. Yuk ham qilib qo'ysa bo'laveradi. Ha, xohlasa. Nima yechiladi mana u? Bo'sog'i yechiladi. To'rtta bolg'iga bilan turibdi-da, ikkita tepada, ikkita, ikkita. 6 ta bilan turibdi ekan. 6 ta, 8 ta. 2, 4, 6, 8 ta. Siraz yechiladi. Xohlasa gurzovoy holatda ham minsa bo'laveradi aka. Xo'p, sizda ham yangisi bo'lar ekan-a? Yili yangiroqlar. 2014. Nega 14 deysiz? Yili yangi ekanligi yaxshimi 14? Ha, tontirada sizlanishi. 111. Metani bor. Bemalol benzinda yuradi i propan qo'ysa ham bo'laveradi aka. Balon rasxod yaxshi. Balonlar yangi qo'yilganmi aka? Kraska qanaqa bunda aka? Aytibdi-da. 793 ming yurgan mana akalar, mexanika. 2004-yilda ishlab chiqarilgan. Chiqovlari mana yirtilgan joyi ham yo'q. 1.5 ming yurgan xolos. Ha, yangi motor qo'yilgandan keyin 1.5 ming kilometr yurdi xolos. Ha, maslar rasxod yo'q. Archa balon. Bo'laveradi aka. Mana metani ichkarida akalar mana. Metan so'raganlarga orqasi ichida. Xohlasangiz propan ham qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni bu motorga propan ham tushadi. Qar ko'p bor ekan mana. Bu yoqda ham eshik bor. Adashmasam ochiladi bu taraf ham. Bu yoqda ochmaymiz mana. Rasmiy narxi insonlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini kelishtirib beradi. 2004. Ko'ramiz qancha narx aytar ekan. Chiqullari yaxshi. Morasxot yo'q deyapti, gram ham, balon rasxot yo'q. Nechta pul aka? 8700 dollardan tushib beramiz. Kami bor. Kelishtirasiz. Chipchi yetmay qolsa kutib ham beraverasiz, ha? Mashinaga barter ham qilaveramiz. Telefon nomer? 91lik. 687 1086 raqamiga chiqish uradi. E'tibor ham ana endi meni ishlamay qolsa harakat. Ha, ikkita nomer. Ha. Xolos siznikimi? 33lik. 557 0020. Sprinter ham bor, ustam bor, ikkitadagi yana bitta Vito bor. Xohlasa Sprinter yana bitta bor i Vito so'raganlarga yana bitta Vito bor. Xohlagan tanlab narxini kelishib olaveradi, ha? Gaz bo'ldi. Bermaganingiz bo'ldim bugun. Bo'ldi aka, hop. 2008 akalar, lekin oldi vipskasi 2020lar vipskasini qo'yilgan mana akalar. Ko'rishlarim ko'p Hyundai Starex ishqozlariga, Hyundai Starexlar mana. Yoqilg'i salar ekan aka. Metanga yuraveradi. Avtomat akalar, konditsionerlar, sidina qiziydi, monitor bor. Lukni ko'ryapsizlar mana, dvoynoy. I mana endi. Salonni ko'rib, o'zlaringiz bahosini beraverasizlar akalar. Men to'g'risi jaldaqa salonga nima qilmaymiz? Elektropaket hamma yo'g'i. Oldini ko'ramiz qani. Motori qanaqa ekan? Dizel ekan. Qani bor. Bu qatta ochilyapti bu. Chuqur ekan-da. Ha, o'zi nima to'ri ekan-a? O'zi-ku. Salarkada. Nechta rasxod? 8 taga 100 km. 100 ga 8 ta rasxod qiladi. Shunaqa? Oldi yangi diski bo'lgan ekan-da, aka. Saka diski akalar. Polni shunka bo'lgan ekan, akalar. Nima deydi buni? Konditsioner, chiroq, biroq hamma yo'q bor mana. Tom qismlarini ko'rishlaring mumkin. Polni sidina aylanadimikan? Aylanadi ekan, sidinasi ham aylanadi. Alcantara deydimi? Shunaqa ekan. Mana jiring-jiring bag'a kelar. Hamma sidinasi bor mana. Mashinaga did bilan bezak berilgan ekanlar. Zapaska balon bor. Minivan bas.
Badamin uğradı. Ortadakiler ne demek ki uğradı ama. Pervalgan? Yok, az önce pervalgan ruhsat verişti başladı. Lekin hali rasman tasdiqlangan yo'q. O'rtadagilar bar hisobida ketadi, to'g'rimi? Agar sidina hisobida bo'lsa, kategoriya o'zgarib qoladi-yu. Xo'p, hozir bir kategoriyada men o'radim shu holatda. Bassa men o'radim. Ha. Bassa? Ha. Minivenda B, ha. B'ni o'zida men o'radim. C bu gurzoboyku. Nechinchi yilik? 2008. 2008 polni yangi vipska bo'lib qilingan ekan akalar mana. Ras olaman degan inson bo'lsa, xaridor bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Pol 100% shunkasi bo'lgan ekan. Faqat metan qo'yib olasiz bo'ldi. Metanga rasud qilasiz. Nechmi so'rayapsiz aka buni? 20 ming deb turibsiz. 8 ga 20 ming dollar so'rayapsiz. Kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi bugun? Bugun endi keldik. Hali narx bo'lgan yo'q. Narx qilingani yo'q. Lekin shu berasiz narxidan-a? Ha, tushadi. Telefon nomer? 90lik. 765. 90-67. 90-67 raqam chiqishar ekan. Kraska qaytlarda bor ekan. Kraska sujet bo'lgan ekan. Koreyada. Kosmetika polni bo'lgan. Ha, bitta bo'lmagan. Yo'q, Koreyada qilinib kelingan shunday. Ha. Motor rasxoti nechta endi salar aka? Salar 100 km/g 8 ta. 100 ga 8 ta rasxot qiladi. Endi metan qo'ydigan bo'lsa, Starex qo'yib, metan qo'yib bersa bo'laveradi. Shahar ichi 10 ta. Ha, shunda 8 ta, 9 ta bo'ladimi o'zim shofyor bilan? 9 ta. Agar bardi hisobiga bo'lsa 11 ta bo'lib ketib qoladi, lekin bardi hisoblamaymiz. Minivan hisobida minib yuraverasizlar buni, bu ham malol. Bo'laveradi aka. Barter variant nima bor aka? Yo'q, unaqadir yo'q. Barterga ham kirisha olmaymiz. 1-2 oyga qo'yib beraveramiz u. Kutib berishga. Ha. Mashinaga kirishga variant. Ustiga kirisha olmaymiz u? Yo'q, mashinaga kirisha olmaymiz. Bo'ldi aka, hop. 1-2 oyga qo'yib beraveramiz, hali variant hisobida hali qo'shib olmaymiz pulini. Kirishga narxini o'zgarmaydi. Bo'ldi aka, hop. Sensorlar ham ishlaydi aka? Ha, ishlaydi. Ishlaydi, mana orqa sensorlari ham ishlaydi. Starex ish qozlariga kelar. Necha endi buni aka? 2004. 2004 Vito ish qozlariga kelar mana. Kosmetikami bu? Kosmetika bo'lgan. Dublmi bu aka? Dubl ko'p. Motor? Metani bor ekan. Metani bor. O'zinikimi? O'zinikim. Zavodskiy motor 646. Polni kraska bo'lgan. Ashujet qilinganda. Sariq bo'lgan ekan oldin. Bu ham shoda kelishdi bo'lgan. Ada bo'lgan bu. Bitta bo'lmagan, ha? Yo'q, bitta. Yurgani qancha buni? 405 ming. 405 ming yurgan. Xo'p. Monitorlari. Konditsioner yo'q-a bunda? Konditsioner yo'q. Ikkitali ekan eshigi ham, mana ko'ringlar. I metan bu yoqda. Orqasida nima borligi uchun hisobiga, dubl bo'lgan hisobiga ozgina kaltaroq bo'ladi. Metan nechtali bu? 100 talimi aka? 100 talik temir balon bor. Skovchmi? Temir balon. Temir balon, parkov bor. Chiroq, ya'ni orqaga tronik ham qo'yib qo'yilgan. Mana chexollari bo'lgan ekanlar mana. Ko'rishlaring mumkin. Bardi qaranglar mana. Zakasnoy bo'lgan shekilli aka bari ham. Mana rasxot qilmaydimi aka? Ortiqcha rasxot yo'qmi? Nechi pul narxi? 9 ming deyapmiz. 9 ming dollar kami bor. Qancha qilib berasiz? Kelishtirib beramiz. Nech pul atrofida chiqsin narx puli bor. Shunga qarab qo'ng'iroq qilib, men bezovta qilib bitta chiqaman. 8 tepasi chiqaman. 8 tepasi yuradi mashinalar. Telefon nomer? Telefon nomeringda 90lik. 90lik. 381. 381. 7555. 7555 raqamga chiqishaveradi. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Hadovoy, motor, motor hadovoy, korobkalari yaxshi. Oladigan odam rasxot qilmaydi. Oladi, minadi. Shunday. Qorib yozib qo'ying, nima oladizlar? Bo'ldi bo'lsa qo'ng'iroq qilsa kelishib olasiz aka. Mana. 2005 xohlasalaring mana turdan keyin 5 keladi albatta. Xo'p, diskalari saka diska akalar mana uzunidan so'ragan akalarimiz bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar, bunga ham kelishtirib beradi. Bu nimasini qo'yib berasiz aka? Ha, ochinchi buni. Motori qanaqa buni aka o'zi? 646 o'zini motori. Salar aka. Metan gaz. Metan gaz. Hozir metan qo'yib qo'yilgan, ha? Ha, 140 talik metan. 140 talik. 140 talik kraska rodnoy, ya'ni sepilmagan, ha, anaqa. Sepilgan, sepilgan. Kraska polni bo'lgan. Ya, o'zini rangiga, ha? Ha, o'zini rangiga. Boshqa rangga sepilmagan u, o'shanikimi? Xo'p, mashinada kraska bormi aka? Qolgan joyi yaxshi. Avariya bo'lmagan mashina. Bu ham dublmi aka?
Yubulmasa. 249 ming yurgan chexol tepalari mana ko'ryapsizlarmi? Men bular Alcantara deydim, shunaqalar bor ekan mana. Magnitofon ishlaydi aka. Hop, poli tashab qo'yilgan mana, qimmat polilar chexollari bo'lgan. Orqalarigacha mana ko'ja qilib chexolda qilingan ekanlar. Xullas, rasxod yo'q. Menimcha motor rasxodi yo'q bo'lsa, hamma yo'g'i joyida aka. Nechtalik bu? 140-talik. 140-talik temir metan akalar. Mana ichkarilari. Bayram bo'kutdi aka bag'a. Chiroq yonadimi? Yonadi. Chiroq yonadi. Balon yaxshi ekan aka. Yangi ikkita qo'ydim yaqin. Orqaga yangi qo'yibsiz. $75 Bu taraf ochilgan, bu tarafdan ko'ramiz aka. Nechta tonna bo'lsa senda? 2 tonna, 1.5 tonna? 2 tonna. 140 kilo yükte, bu adını indi Xorazm'a taşıp geldim. 2 tonla 140 kiloyunu Xorazm'a taşıp geldiniz. Evet, Xorazm'a taşıp geldim. Kaç yıl kadar gitti ki? 700 bin'e bağırıp geldim, Y5. Ha, harajatınız olsa 700 bin buldum. Malades. Adam bakka kuşluğu hala bağırdım da, yıkamadım. Aa, ne iş pulga bağırdınız ya? 3.200.000'e bağırdım. Oy, oy, 3.200.000 olsa gidiyordu, 2.5 milyon pul kaptı sizge. Gap yo'q ekanlar mana. Shunaqa levalar ham chiqib qoladi-da bu. 2 kun emas, 3 kunda borib kelasiz. 3 kunda kirib keldim uyga. Shunaqa-da? Men ham borib kelganman. Shunaqa muddatda keladi. Bu yo'g'ida ham mana eshik bor ekanlar. Xohlasangiz bu tarafda. Xullas qaysi tarafdan o'n kelsa yukingiz, o'sha tarafdan yukni yuklayverasizlar mana. Mana, necha pul endi bu? 7.5 ming so'rayapti. 7.5 ming? Shu marzonim narglarga qaraganda 9 larga qaray. Ha. Ha, Yevropaga ketishingiz kerak, pul kerak. Bo'ldi. Uchib turamiz, bezib turamiz endi aka. $7.5 ming kami bor ekan, kelishtirib beradi narxini, xudo xolasa. Metani bor ekan akalar, qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Mercedes Vito. Telefon nomeringiz? Hozir aka 1097lik. 97lik? 501. 501. 25 25 95 95 hozir umuman rasxod qilmaydi. Motori, zadimiz hamma yo'q joyda. Kechqurun keldim Toshkentdan. Ha, Toshkentdan kechqurun keldik. Toshkentga qancha qatnayapsiz aka? 700 mingga yuk olib keldim, 1 tonna 200. 700 mingga 1 tonna 200 yuk olib kelibdi akalar mana. Kelasi shunda 600 dan bo'ladimi, 700 dan bo'ladimi? Kelabi ish qilasizlar, to'g'rimi? Yo, men shunday da. Ha, dagover qildingiz, ha? Dagover. Bo'laveradi aka, bozor bersin. Hop. Alyo. Aka berdimi? Ha, ha, ha. 2007 akalar Mercedes Vito mana ishqozlariga zimli balonlarda turibdi. Gurzovoy bu ham mana 16 balon orqasi yangi ekan mana. Ishqoz akalarimiz bo'lsa, propani ham bor mana, tayyor propan, ham metan, xullas bor. Ko'rishlaring mumkin. İçkarısını borçlatalımız bana. İçkarısı, airbaglar bor. 255 bin yürgen. Mekanike, magnetofon işle yaptı. Çiğollar bana yangi de bu tür çiğol. Çiğol yangi de. Orkastan roke. Motor kolatı. Metan su roke bugün. Ne için motor bu? 111. 111. Benzin, propan. Metan, propan. Ha, hozir propanda. Ha. Bo'ldi, propanda ekan. Kraska qanaqa? Orqa kapotda bor. Orqa kapotda bor xolos. Orqa kapotda bor xolos akalar mana. Assalomu alaykum. Kulplab qo'yibdi-ya bir pastda. Hozir ochildi. Balon yangi. Mana. Normallar bo'lsa. O'raqlar do'stlar. Nech pul endi aka bu? Aksiga chiqdi. Nech pul narxi aka? Narxi, narxi. 11 ming. 11 ming aka bu? 11
11000 dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bozor aka? Qilishgan yo'q hali. Narx qilishmadimi? Yo'q. Hozir so'rashdi ko'rasiz, bozor qildingiz. Ha, endi ko'rishyapti, qiziqishyapti. Ha, qiziqishyapti. 10 tepasida bitadi. 10 tepasida bitta uradi. Telefon nomer? 90lik. 932. 01. 02. Trapanda qancha yuradi aka? 400-500 yuradi. 400-500 atrofida yuradi. Yo'lga qarab, gaz bosishga qarab. Hozir 100 millik qo'yaman, to'lmaydi, 250 km yuribdi. Ha, 100 mingga 250 km yuradi. Bo'laveradi. Variant qila olasizmi? Yo'q. Faqat narx puliga. Buningilar 2012. Bu 12, ha? 2012 ekan kelarman. Zas Forza'lardan ko'rmadingiz aka? Yo'q, yo'q, yo'q. Mana 2012 ishqozlariga. Ochincha. Salarga 650. Bu 651. Salarga oladi-da. Salarga kelar. O'zining radnoy motori. Suyagi butun, ha? Ha. Kraska tozami? Yo, bormi? Kapotda bor, chaqa chiqdi. Ha, oldi kapot. Qolgancha yaxshi. Nechta rasod qilar bu salarga? Danniga 6.5 yetdi ekan. Danniga 6.5 yetdi? Danniga nima? Shahar 8tadan 10tagacha. Hmm. 387 ming yurgan aerobaklar bor. U yoqda, bu yoqda aerobak bor mana akalar. 3 kishilik bemalol ketaveradi. Dak metalni. Halollar zo'r. Qo'l yaxshi ekan. Mana ichkarisi, bu shumka bo'lgan bu, nima bu? Zavodski termiz. Ha, termiz ha bu. Issiq o'tkazmaydi, sovuq o'tkazmaydi. Hmm. Issiqda issiq o'tkazmaydi, sovuqda sovuq o'tkazmaydi. Zo termiz. Mana akalar. Ko'rishlaring mumkin. Ras olaman degan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishib olsalaring bo'ladi. Narxini kelishtirib beradi akamiz mana. Nech pul endi bu, boy? 13000 kam bu. 13000 dollar. Kammi bor? Kelishtiramiz-a buni ham. Kelishtiramiz. Variant yo'q. Yo'q. Faqat narx pulga. Telefon nomer 90lik. 90lik. 932. 932. 01. 01. 02. 02 raqamga chiqish uradi. Qayerdagi bu? Qo'qondik. Qo'qondik ikki o'y ham, ha? Xolasa unisiga, xolasa bunisiga aloqa chiqib turadi. Ya'ni puliga yarasha. Oldidan deb turib kelasiz. Mana xohlaganingizni tanlab olaverasizlar akalar, mana. 2007. Xitoy nima bu? Qani? Hayfi? Pasajer nima bu? Ha, siz kurzovoy hisobida ishlatyapsiz hozir, ha? Bor lekin, ha, sidinasi. Bor. Akalar, mana sidinalari bor ekan. Kolonkalar mana damazga qaraganda keymi bu endi aka? Qancha yurgan bu mashina? Kompyuter ekan-ku? Ha, kompyuter. Qani? 100 mi? 700. Ha, 700. Bo'ldi. 700 o'tgan ekan-da. 12 balon. Qarashmasin. Diska, saka diska ekan. Mana Spark diska ekan. Kraska bo'lgan metallaring. Metani bor, temir metan. Benzinga yuramikan? Benzinga yuram aka? Benzin metan. Nechta pul so'rayapsiz aka buni? 3.5. Benzin metanga yuragan akalar 3.5 ming dollar so'rayapti. 1 tonna ko'taradi bemalol. 1 tonna ko'taradi bemalol. Ha, resor ham qo'shtirib qo'ygansiz. 3.5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? Atlas endi desangiz muncha atrofida chiqishadi desangiz shunga qarab qo'ng'iroq qilish. 2800. Berasizmi o'shanga? Yo'q, yo'q. 3000 bo'lsa. 2800 ga qo'ysa sotasiz. Telefon nomeringiz? 91. 91 lik. 696. 0121. Necha? 0121. 0121 raqamiga qo'ng'iroq qilish kerak. Qayerdagi mashina? Qo'qon shahardagi. Mos yaxshimisiz, demos? Zapchas qanaqa buni aka? Zapchas bo'lmoq yo'q. Bor, zapchas. Ha, endi siz shunchadan beri miniyapsiz, zapchas bo'lmaganda buni olib chiqmasdingiz-da, to'g'rimi? Yurib kelmasdi. Gap yo'q aka. Aloqaga chiqsa kelishib o'rasiz bo'lmasa aka.